Baquvvat polvon chiqdi mana bu yerga. Qo'yib ol, qo'yib ol. Xaloyiq, kecha kurashga borib ko'rgan bo'lsalaring, joy agar telefonda, televizorda ko'rgan bo'lsalaring, mana shu Naqvat polvon. Kecha finalga to'g'ri bosib o'tgan yo'lini ko'rdilaring. Ozgina travma bo'ldi, finalni qo'yib yubordi. Odamlar har xil gap qo'yapti. Bu bola og'aynilar yoshlar o'rtasida jahon chempioni. Yoshlar o'rtasida Osiyo chempioni. Kattalar o'rtasida 90 kiloda O'zbekiston chempioni. Kattalar o'rtasida 100 kiloda milliy kurashdan O'zbekiston chempioni. Qurolli kuchlar o'rtasidagi jahon chempioni. Unday fikrga bormanglar. Uka, rahmat bizning mahallamizga kelganlar uchun. Sen o'tirib turma, bu yoqqa bitta odam jo'nat. Uka, rahmat senga. Endi bir maydaroqqina kurashimiz bor. Rozi bo'lasan uka. Rahmat. Bir qarsaklar. Qaytib qolgan joyi yo'q. Nasib Xudo shifo bersin, kurashadi.